Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari va obunachilari. Bugun yana biz mana Qo'qon chorva mol-qo'y bozoriga tashrif buyurdik. Bugungi syomkalarimiz mana shu bozordan boshlandi, xudo xohlasa, akalar. Yangi kirganlar obuna bo'lib, like tugmachasini bosib qo'yishni iltimos qilamiz, akalar. Aka, nechi puldan so'rayapsiz qo'zilarga? 4 million so'rayapti. Assalomu alaykum, aka. 4 milliondan sovliq qo'chqor aralash bu yerda. Aralash, aralash. Aralash. Qattiki, aka, qo'zilar? Zomin. Zominli qo'zilar. 3 oylik, 4 oylik. 3 oy. 3 oylik ekan, akalar. Onasi ajragan. Yo'q, ashak. Ishtahalari Ishtahasi yo'q. Nomer qoldiraylik, aka. Qiziqqanlarga. 95. 95 320 81 0. 81 03, akalar. Aloqaga chiqaverasizlar. Savdosi ham bo'ldimi, aka? Bo'lib turibdi. Nechi pul bo'lyapti savdosi? Kattalarni 3 million 600, 3 million 700 so'rayapti qo'chqorlar. 36 37 dan savdosi bo'lyapti ekan, akalar. Kichkinalari pastroq. Kattalar. Kattani 90. Ikkita qo'chqor. Akalar, aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa. Taroziga ham qo'chqor kelyapti, shularni ham ko'ramiz, akalar. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Taroziga. 68 kilo. 72 kilo chiqdi, akalar. Qo'chqor. Qancha? 71 kiloga 79. 69 kilo chiqdi, akalar. Zomin 500. 69 kilo chiqdi. Qo'zi, aka, bu hali. Qo'zi ekan. 69 kilo chiqdi. Aka, nechi pul so'rayapsiz? 7 million. 8 million? 8 million baho aytyapti. Nechi pul qilyapti? Savdosi nechi bo'lyapti, aka? 7 millionga bermayaptilar ekan. Ikki tishmi, aka? Qo'zi ekan, akalar. 8 million kam bor deb 7 millionga bermayaptilar, akalar. Savdosi bo'lib turgan joyida. Qo'zi. Telefonimni qoldiraylik, aka. 90lik 627 47 07, akalar. Aloqaga chiqaverasizlar. Qo'qon chorva bozoridan, akalar. Manzilimiz. Dastavka qilib beraverasizmi, aka, yo? Kelishilar ekan, akalar, dastavkasi. Qo'zi zotga olaman deganlarga ham rosa tushar ekan, akalar. Aloqaga chiqaverasizlar. 76. 76 kilo. 76 kilo chiqdi. Qo'chqor. 76 kilo chiqdi qo'chqorimiz. Nechi kilo, aka? Aka, men beraman a. Yana uchta qo'yniki nechi pul? 84 kilo chiqdi, akalar. Mana shu qo'chqorimiz 84 kilo chiqdi. 84. Buni bilan. Narigisi 143 kilo chiqdi akalar. Bittasi. Bittasi. 143 kilo chiqdi ikkalasi. Uchalasi shunda 18 million 400 ming bo'pti akalar. Uchala qo'chqorimiz 18 million 400 ming bo'pti. Hop, bemor sinfdoshimiz bo'lishadi. Hop, O'zbekiston tumani Kichkina Beshkapa qishlog'idan 90-yilda tug'ilgan Hayitov Zoirjon. Do'stimiz Parkinson kasali bilan xastalangan. Hozirgi kunda Hindistonga operatsiyaga olib borishimiz kerak. Operatsiya uchun 45 ming AQSh dollari kerak bo'lyapti. Hop, bu ehsonni yig'ilishi uchun shu sinfdoshlar hammamiz birgalashib shu vodiyda bozorlarda yurib, mana shunaqa qilib ehson yig'ib yuribmiz. Alloh rozi Hop, bo'lsin. Ehson bermoqchi bo'lgan birodarlar, mana ro'za oylar yaqin turibdi. Barcha ehson zakot bermoqchi bo'lganlar mana shu telefon raqamlariga bog'lanib, mana karta raqamlar hammasi bor. Bemalol ehsonlarni berishlari bo'lishi Bemalol mumkin. so'rab surishtirishaveradi. Bemalol, bexijolat aka. Rosa ehsonni, zakotni joyi. Xudo xolasa sababini qilyapmiz. Yaxshi insonlarga yetib borsa, Alloh shifo bersin akamizga. Rahmat. Xudo xolasa. Tez kunlarda sog'ayib, Xudo xolasa. guruhga qo'shsinlar akalar. Ilohim. Rahmat aka. Voy, 11ga nasiyali uchun bermam, naq bo'lsa ol deyapman. Katta narsa. Qo'y sotdim, o'sha uchun qiyshayapti. 200 kam hoji aka. 200 kam. Ikkitasini 10 million 600 ga savdo bo'lyapti. Bermayapti. 11 bo'lsa beraman deyapti. O'shaning uchun men aytib keldim majmu uzoqdan sizga. Hurmat qilaman, 200 ming beraman. 300 mingga hurmat qilaylik, 100 mingga. Bor baraka, men ming rozi bo'ldim. To'rtta bundan teri bor. To'rtta oladi yana. Ikkala ikkalasi 10 million 700 ga baraka bo'ldi. Ikkala qo'chqor. Mana shu uchtasiga 13,5. Shu uchoviga 13,5 million so'rayaptilar, bermayapti. 13,5 millionga bermayaptilar uchalasi. Savdosi. Kulaklarım bütün en canavarlar. Kerak emas. Xudo xohlasa erta qurbonlikda 8-ini sotasiz. Bo'ldimi? O'zini qulog'ingizda. Ya o'tishga yo'q. Kam 14 ey. 13 million 800 ming so'm bo'lyapti. Uchtasi. Bo'ldi, bitadimi? Bitadi, bitmaydigan narsaning o'zi yo'q. Yo'q, yo'q. Savdo. Oltadan bo'lsa meni olib Qo'l bozor degan. Hech narsa yo'q. Xafa bo'lmang lekin o'tirib beradi. Yuramiz. Yalnamiz. Pulimizga yalnamiz. Shunday, shunday. Bak rozichilik bo'ldimi shu uchoviga? 14ga yo yo'q. Oladi. Dedim olib kelganman deb. Ha, endi bo'lmasa bo'lmaydi. To'g'ri. Foydasi tinchligimiz shundan. Boshqa ish qilolmasa, usta bo'lib ish qo'yolmasa, Bir odam berganda rochilikni beramiz. Shu bosh tomonda. Yo'q, 14ga beramiz. 14 million 600 berdim dedim men. Baland. Bu gapni gapirma. Ikkala qo'yga 100 ming qo'shaman. Xafa bo'lmasin. 100 minglik bo'lsa, pistasini olib qo'yaman shuni zamonini ochib 100 minglik bo'lsa olib qo'yaman o'zim pistasini. Ne 14 ga beraman 100 minglik. Xursandmisan deyapman. Mana odamni hurmati. Bularmi? Deb odam so'raydi. 100 minglik bo'lsa 14 ga beraman, sabr bo'lsa sizni. Yine nima qilaman? Yetdingmi? Nechaga kirdingiz? 70, 72 mi? Alay qarshingizga kerak. Yetdingmi? Yo'q. Bo'ldi endi. 500 beraymi? Yo'q, shu odamni hurmatiga bo'lyapti. Bo'ldi. Bu odamni hurmatini qoldirma. Qoldirma, bo'ldi. Endi qancha bo'lib qolyapti? Bo'ldi. Bo'ldi deyapman. Ber. Bu odamni hurmatida ber. Bu odamni hurmatida ber deyapman. 400 bering bo'pti. Oo! Hozir endi olib Yaxshi bola. Hozir o'zi roziman. Roziman Sabr akamga. Sabr akamga roziman. Baraka bo'ldi akalar. Qancha bo'ldi? 14 million 200 ming bo'ldi. Uchtasimi? Shunday. Bittasi, ikkitasi, uchinchisi uchala qora. 14 million 200 ga baraka bo'ldi. Akalar mana 3 million 200 dan so'rayaptilar. Nechta soni? 12 ta ekan soni. Soat bo'yi aynaladida. Jizzaxnikimi? Jizzax zominni qo'zilari. 3 oylik, 4 oylik, ha? Katta Yarim oy, 3 oylik. 2,5 3 oylik ekan akalar. 3 million 200 dan. Nomer qoldiraylik ishqibozlarga. 99'luk. 99lik 504 504 42 16. 42 16 akalar. Aloqaga chiqarasizlar. 3 million 200 dan hammasi qo'chqor ekan. Telefon qilib yana savdolashaverasizlar akalar, xudo xohlasa. O'tib beradilar. Yo'q. 20 ta, 20 tasi. 20 tasi nechi puldan? Baraka bor endi. 20 tasi 5 million 600 ga savdo bo'ldi. Baraka endi. Kulib baraka. Chiqmaydi. Amir gapni soatdan bo'lak baraka. Bo'ladi, bo'ladi. Borga baraka, baraka. Bor endi. Bor, bor, bor. Bor. 57, 57. 5 million 700 ming. Mana akalar 5 million 700 ming so'mdan 20 tasi bir joyga baraka bo'ldi akalar. 20 tasi bir joy. 5 million 700 dan. Uch qo'llar udar ekan. Qolgan. Mana uch qo'l.